Gestalt terapiyani asoschisi Friedrich Perls aytgan ekan, hozir va shu yerda bo'lish uchun qog'oz ruchka olib, hozirgi holatni qayerda, kim bilan nima bo'lyapti, ichida nima o'tyapti, ana shu narsalarni yozish. U o'zini mijozlarga shu narsalarni, bu haqda siz ham eshitgansiz albatta. Eshitganman. O'qigansiz bilasiz. Mijoz yozganida, hozir va shu yerda bo'lib yozganida ikkinchi qatordan o'sha kelajakka o'tib ketib qoladi. Keyin o'shanda Perls aytgan ekan, sen o'sha hozirdan kelajakka o'tib ketib qolding. Senga hozir va shu yerda bo'lish aytilganida. Ya'ni kelajakka o'tib ketish bu o'sha xavotirni kuchaytiradi. O'tmishni deb eslab tushkunlikka tushib yozish, demak bu depressiya borligidan dalolatdir. Demak, hozir muxlislarimiz uchun biz ikkita mashqni hozir va shu yerda bo'lish uchun aytib o'tdik. Assalomu alaykum. Ayol qizlarga ma'naviy ko'mak loyihasining aziz muxlisalari, sizlar uchun ajoyib yangilik. Biz jamoamiz bilan o'zini unutganlar nomi ostida turkum podkastlarni sizlarga taqdim qilmoqchimiz va bugun shu podkastimizning 1-soni va bizning studiyamizda mehmonimiz ko'p yillik tajribaga ega endokrinolog shifokori, klinik psixolog va tana bo'yicha mutaxassis Nigora Jalolova bo'ladilar. Nigoraxon, xush kelibsiz. Taklif uchun rahmat, xushvaqt bo'ling. O'zini unutganlar deganda ko'z oldingizga nimalar keldi? Kimlar? O'zini unutganlar deganda hamma insonda bu narsa sodir bo'ladi. Hayotimizning davomida qayerdadir o'zimiz unutib qo'yamiz. Ayniqsa turmush qurganimizdagi, farzandli bo'lganimizdagi o'zimizni unutib qo'yamiz. To'la bolalarimiz uchun yashashimiz kerak, erimiz uchun yashashimiz kerak degan narsalar tug'iladi. O'zimiz 2-3 darajaga o'tib qolamiz. Hamma muammo shunda. Chunki inson o'ziga bermasdan turib, hamma narsa bermasdan turib, o'zini baxtli his qilmasdan turib, o'zi kayfiyatda turmasdan turib boshqaga bera olmaydi. Biz qachonki o'ylasak, yo'q narsani berishga harakat qilsak, bu hech qanaqasiga bo'lmaydi. O'zimiz avval bo'lib, o'zimiz quvvatga, o'sha zaxiraga to'lgan holatimizda berishimiz kerak. Farqi yo'q, u kayfiyatmi, u bilimmi, u sog'likmi, u yoki o'sha o'zimizda bor bilimni ulashishmi, u tarbiyami, u farqi yo'q. Mehr, muhabbatmi, hammasi shunga kiradi. Axir yo'q bo'lsa qayerdan oladi? Biz ko'pincha o'shani avval o'zimizga berib olishimiz kerak. Quvvatda, zaxirada to'la bo'lgan ayol farzandlariga ham buni bera oladi va to'g'ri tarbiyalay oladi. Tanani unutib qo'yish sog'lomsizlikka, har xil kasalliklarga olib keladigan bo'lsa, ma'naviy rivojlanishni unutib qo'yish shunchaki fikrni to'xtab qolishi yoki fikr bo'lsa ham yomon fikrlar ustidan g'alaba qozonish bo'lmaydi-da. Yomon fikrlar ichida qolib ketish. Chunki miyamiz juda yaxshi biladi yomon fikrlarni ishlatishni, o'zicha bizni himoya qilyapmiz deb o'ylaydi. Yaxshi fikrlashga o'tish esa bu jarayon, bu bilim bilan bo'ladi va hammaga ustoz kerak bo'ladi. Chunki shaxsan o'zimda ham o'zim qilaman buni deganimda ko'p qiyinchiliklarga yo'liqqanman. Ustoz nimaga kerak? Ustoz har qanaqa bilimda ustoz kerak-da. Ustoz, ha, to'g'ri ketyapsan, mamtini korreksiya qilishing, mamtini to'g'rilashing kerak, mamtini olishing kerak. Ha, shunaqa bo'ladi o'zi deb turish uchun kerak. Ha, agar rostdan to'g'ri ekan, misol uchun mana shuni qilyapman deb o'zimda ozgina anaqa bo'lyapti, ikkilanish bo'lyapti degan, yo'q, ikkilanma, shunaqa bo'ladi, o'zi menda ham shunaqa bo'lgan deyishini o'zi yo'q. Bu quvvat beradi-da, ha, to'g'ri ketayotganiga, chunki aynan ikkilanish ko'pincha ikkilanish ziddiyatini chaqiradi. Bu tanada o'z aksini topadi. Misol uchun ikkilanish ziddiyatdan birinchisi o't tufayli kasalliklari, xolesistit, gemoroy, chunki hadeb men to'g'ri qildimmi, to'g'ri qilmadimmi, qaysi biri to'g'ri edi, bu ichki ziddiyat, inson o'zi bilan o'zi bo'ladigan ziddiyatda. Mana shu narsa yanada chuqurlashib boradigan bo'lsa, tanada shu kasallik deymizmi yoki o'zi kasallik masal boshqacharoq qarayman. Kasallik o'zi tuzalish paytida namoyon bo'lgani uchun biologik dastur desak ham bo'ladi. Chunki har bir kasallik tagida maqsad bor. Bu yomon narsa emas. Faqat biz kasallikni yomon narsa deb qarashga o'rganib qolganimizda qayerimizdir buzilib qoldi, o'sha joyda ishlamayapti. O'ylab ko'ring, bu o'zicha tana alohida hech qanaqasiga bo'lishi mumkin. Bu mumkin emas. Qo'limiz, oyog'imiz, hamma organlarimiz boshqaruvchisi bor, bosh miya. Bosh miyani ham boshqaruvchisi bor, bu psixika.
o'sha ong osti degan narsalarni sal boshqacharoq qarash kerakda. Ong deganda buni ongli ravishda qilamiz, ya'ni bilib turamiz. Ong osti deganda buni ongsiz ravishda bilmasdan qilamiz. Tajribalarimizga suyangan holatda qilamiz. Misol uchun har doim kun davomida qiladigan ishlaringizni siz hattoki planlashtirmasangiz ham avtomatik kursish, ertalab turish, zaryadka qilish, ovqatingizni tayyorlash, berish. Bunda siz boshqa xayollar bilan yurgan bo'lsangiz ham o'nnida qilaverasiz. Faqat bitta narsasi yomon, ongsizlikda bajarishi, shu qilayotgan ishingizdan lazzat olmaysiz. Agar ongli ravishda shuni qiladigan bo'lsangiz, o'zi bu menga yoqarmidi, kerakmidi, qanchalik kerak, sabablarini tushunib yetgan holatda qilsangiz, lazzatlanib bajarasiz. Bu sizga og'irlik keltirmaydi. Va uni nuqtasigacha yodlab qolasiz. Bo'ladi-ku, ba'zi sumkamga soldimmi, solmadimmi, oldimmi, yopdimmi, yopmadimmi. Bu shu ongsizlikda avtomatim bajarish. Misol avtopilotda yashaymiz. Mana shu avtopilotda yashash o'zi ham o'zini unutib qo'yish hisoblanadi. Avtopilot degani mana chiqqaningizdagi avtopilotni bosib qo'ysangiz, o'zi ketaveradi degan, o'z-o'zidan bo'laveradi. Inson o'zi aslida 90%, 95% onglilikda yashash kerak. 10% ongsizlik bo'lishi mumkin. Yetuk insonlarda har doim shunaqa bo'ladi. Biz ko'pincha 90% real holatmi, ongli yashash nima deb? Ongli real holat, faqat bilim bilan boriladi. Har doim o'zini shu yerdaligini his qilib turishga inson o'rganishi kerak. Men qayerdaman, kimman, nima qilishim kerak? O'ziga o'zi eslatib turish kerak. Miya shunga o'rganish kerak bo'ladi-da. Agarda miya shuni o'rganib moslashib qoladigan bo'lsa, ongli yashashi miya ham xohlaydi, o'zimiz ham xohlaymiz. Bu qanday yaxshi. Misol uchun suhbat qurganingizda siz suhbatdasiz, jarayondasiz. Miyangiz boshqa joylarda emas. Masalanda, farzandim ovqat qildimikin yoki bu yoqqa borishim kerak edi, bu yoqdan chiqib, biz har doim yo orqada qolib ketamiz, yo oldinga o'tib ketamiz. Mana shu avtopilot. Agarda biz shu yerda jarayonda bo'ladigan bo'lsak, gapirayotgan gapimizga e'tibor beramiz, qilayotgan ishimiz ustida bo'lamiz. Mana shu hozir va shu yerda yashash, bu daqiqalarni yashab o'tish degan. Endi siz o'zingizni shu narsaga moslashtirgansiz. Siz doim hozir va shu yerda bo'la olasiz, chunki siz kuchli mutaxassis bo'lganingiz uchun. Lekin uyda o'tiradigan ayol, uy yumushlari, qozon tovoq, bola chaqaga o'ralashib qolgan ayol qo'ldan bu ish kelishi nihoyatda qiyin masala-da, hozir va shu yerda bo'lish. Ya'ni u nima ish qilsa ham deshtovo yuvadimi, bolalariga qaraydimi, emizadimi, xayoli joyida emas, nimalardir o'ylaydi, nimalardir qiladi. Ko'pincha farzandini emizayotgan ayollarga agar e'tibor qarasak, bolaga qaragan bo'lmaydi hech qachon. Yoki qo'lda telefon, yoki televizor ko'rib o'tiradi, qo'lda pul, yoki kimlardir gaplashib o'tiradi, yoki shunchaki tushkunlikda, xayol joyida emas. Tabiiyki, u bola bilan hozir va shu yerda emas. Qanaqa mashqlarni biz muxlislarimizga hozir tushuntirsak bo'ladiki, mana shu mashqni qilsang, hozir va shu yerda bo'lasan. Men o'zim haqimda aytadigan bo'lsam, hozir 100% hozir va shu yerda yashayapman deb aytsam mubolag'a bo'ladi. Menda ham bo'lib turadi, chunki bu jarayon. Bir necha yillardan beri shuni ustida ishlayman. Qachonki shuni tushunib qolgandan keyin osongina erishib qolganim yo'q. 7 yil, 8 yil, 10 yilmi bilmayman. Qachondir shu o'zimni avtopilotda yashayotganimni va ko'p harakatlarimga mas'uliyat his qilmasdan bajarishligim bilib qolganimda to'xtab o'rganish boshlaganman. Bu jarayon faqat boshlash kerak hozir va shu yerda yashash. To'g'ri, e'tibor beraman. O'zimda ham misol uchun shunaqa tezda og'ish bo'lib qolgan paytda tezda qayerdaman? Birinchi savol shu, qayerdaman? Nima ish ustidaman deyishim bilan shu yerga qaytaman. Shunaqa olib qochib ketadi-da xayollar. Ayniqsa o'sha negativ deymizmi, yomon xayollar olib qochib ketadi-da. Biz bir narsani o'ylay boshlasak, birinchi yomon tomonini o'ylab olamiz, so'ng yaxshi tomonini o'ylaymiz. Agarda buni ham ustida ishlasak, ba'zida umuman yaxshi tomonni o'ylamasligi mumkin-da. Aksariyat holda o'ylaymiz. Aksariyat holatda shunaqa. Shuni ustida ishlagan paytimda o'zimdagi o'zgarishlarni sezgan sarim qanday yaxshi hozir va shu yerda bo'lish degan savolni qo'yganman-da va shuni ustida ishlay boshlaganman. Men o'ylaymanki, qachondir siz aytgan holatga chiqishga umid qilaman, albatta. Bunga vaqt kerak. Siz aytayotgan holatdagilarga aytadigan bo'lsam, ular ham faqat boshlashi kerak. Bunda albatta mutaxassis yordami, qanaqadir o'sha seminarlar, vebinarlarda
bir oyda bir martami 2 marta bo'lsa ham ishtirok etib turish kerak bo'ladi. Chunki 2 soatli 3 soatli vebinar eshitganingizda hammasini yodlab qolmaysiz. O'shaning ichidan sizga kerakli bo'lgan bitta nuqtasi bo'ladi. O'shani olib qo'llashni boshlasangiz sizga bu bilimlar foyda berayotgan bo'ladi deb aytaman har doim. Ularga beradigan maslahatim har doim shu yerga qaytishning eng zo'r yo'li nafas mashqi. O'zim shaxsan nafas mashqidan hozirgacha foydalanaman. Chunki biz nafas mashqini qo'llaganimizda to'g'ridan to'g'ri hayotda yashab qolishimiz uchun bu nafas mashqi kerak. Uni har xil turlari bor. Hamma turini o'zimda qo'llab ko'rganman. Shuni aytmoqchi edim. Hamma har xil maslahat beradi nafas olish mashqini. Sizniki qanaqa? Siz qanaqa buni qo'llaysiz? Uzoq yashab qolish uchun qo'llanadigan turi bor. Shuni ko'proq yaxshi ko'raman. Nafas burnimdan chuqur olganimda 8 gacha sanab turib olib turaman-da. Keyin 9 gacha sanab ushlab turaman nafasni. Keyin 10 gacha sanab og'zimdan sekin chiqaraman va yana chiqarib bo'lganimdan keyin 4 gacha sanab, 4-5 gacha sanab yana ushlab turaman. Shunaqa qilib 7 marta qayta bajaraman. Bu nima beradi? Diqqatimni jamlashga olib keladi. Diqqatimni yaxshilab jamlab bo'lgandan keyin kitob o'qiymanmi, qaysidir ishga urinamanmi, o'sha narsani ustida bo'la olaman. Ba'zi holatlarda bo'ladi, bunga vaqt bo'lmasligi mumkin. Juda ham tez harakatlanishim kerak bo'ladigan bo'lsa, ish qilayotgan ishim ustida tez bajarishim kerak bo'lsa, buni tez bajarib olaman. 3 marta, 4 marta nafas olib chiqarib, shunchaki nafas olmasdan turaman. 20-30 sekundgacha turaman. Ana shunda ham tez o'zimga qaytaman. Chunki miya shunaqa ishlaydi. Kislorod ber, hozir o'lib qolaman deb ishlaydi-da, tez o'zingizga qaytarib qo'yadi. Mana shunga odatlangan inson birinchidan o'pka, bronx kasalliklariga tez chalinmaydigan bo'ladi. Ikkinchidan buni mazasini bilib qoladi-da. Qandoq qilib xotirasini jamlashi, ya'ni tezda o'ziga qaytish, hozir va shu yerda bo'lish, qilayotgan ishini ustida bo'lishi o'rganib oladi. Eng oson yo'li nafas mashqlar. Albatta bundan boshqa yo'llari ham bor. Har xil mashqlar bor. Men uchun eng oson bo'lgan shu nafas mashqi bo'lgan. Juda zo'r. Yaxshi. Yana bitta mashq agar muxlislarimizga aytadigan bo'lsak, Gestalt terapiyani asoschisi Friedrich Perls aytgan ekan, hozir va shu yerda bo'lish uchun qog'oz ruchka olib, hozirgi holatda qayerda, kim bilan nima bor, ichida nima o'tyapti, ana shu narsalarni yozish. U o'zini mijozlarga shu narsalarni, bu haqda siz ham eshitgansiz, albatta. Eshitganman. O'qigansiz, bilasiz. Mijoz yozganida, hozir va shu yerda bo'lib yozganida, ikkinchi qatordan o'sha kelajakka o'tib ketib qoladi. Keyin shunda Perls aytgan ekansan, o'sha hozirdan kelajakka o'tib ketib qolding. Senga hozir va shu yerda bo'lish aytilganida. Ya'ni kelajakka o'tib ketish bu o'sha xavotirni kuchaytiradi. O'tmishni deb eslab tushkunlikka tushib yozish, demak bu depressiya borligidan dalolat. Demak, hozir muxlislarimiz uchun biz ikkita mashqni hozir va shu yerda bo'lish uchun aytib o'tdik. Yozishni zo'r tomoni bor-da, men o'zim ham yozishni ko'p qo'llayman, rasm chizish, yozish, hozir va shu yerga qaytarish eng zo'r yo'li. O'sha yozgan paytingizda qayerda o'tiribman, nima qilmoqchiman, hammasini tasvirlab berasiz-ku, miyada yaxshi qoladi. Bu ham boshlash uchun juda ham zo'r mashq, to'g'ri aytib o'tdingiz. Chunki aytdim-ku, avtopilotda bo'lganimizda, kelajak yoki o'tmishda qolib ketganimizda, hattoki yonimizdagi narsalarni ham eslab qolamiz. Qarshimizda o'tirgan inson ustidagi kiyimigacha eslab qola olmaymiz. Qachonki shu narsani sekin shakllanadi. Bu men kelgan mijozlar ko'pincha shoshib ketishadi-da. Menda o'xshamayotibdi, o'qisaman, o'qisaman, baribir yana o'sha o'tmishga botib ketmoqdaman yoki kelajakka o'tib ketmoqdaman deb ko'p shikoyat qilishadi. To'g'ri, har xil yo'llari bor, lekin o'tmishdan ishlab chiqaman desangiz, bu juda ham chuqur jarayon. Hozir vaqt juda tez o'tmoqda. Insonlarga hozir va shu yerda muammolarni hal qilib berishingiz ko'proq yoqadi. Albatta endi shunaqa insonlar bor, chuqur bolalikdan kelgan travmalari bo'lsa, va juda ham buni yechish qiyin bo'lsa, o'sha o'tmishga o'tib, psixoanaliz qilib yechish kerak bo'ladi. Lekin bunga hamma ham kelib, qatnab, qoidasiga rioya qilib berishi juda ham qiyin. Chunki bu maktab bizga yetib kelgan holati juda ham yangi va buni mutaxassislari juda ham kam. Hozir va shu yerda ishlash
eng qulay usul. Shaxsan men o'zim shunaqa ishlayman. Ziddiyatini topib hozir va shu yerda. Chunki biz yetuk insonlarmiz. Har doim bo'layotgan holatga bu o'tmish tajribam, kelajak hali oldinda, hozir va shu yerda menga zaxira kerak, hozir va shu yerda menga quvvat kerak. Menga nima quvvat beradi? Nimadan men ilhomlanaman? Nima qilsam hayotimni yaxshilay olaman? Nima qilsam haqiqatdan rivojlanaman deb savol qo'yish kerak. Va o'sha o'zini unutmaslikni va shu yerda yashashni ham eng zo'r yo'li hozir va shu yerda. Ya'ni daqiqalarni yashab o'tishdi. Men o'zim shaxsan o'zimdan kelib chiqib aytaman, men qachonki daqiqalarni yashab o'tsam, hamma narsani eslab qolaman, huzurlanaman, menga bu yoqadi va hayotimni his qilaman. Bu qanday yaxshi. Avvallar shu narsaga yetishmaganidan qiynalganman. Mana shuni shaxsan o'zim unutib qo'yish deyman. Mana buni anaqasi oson tekshirib ko'rishingiz bor-ku, o'sha qanchalik unutib qo'yganligini bilishingiz oson. Mana shu 5 yillik umringizda deb savol beradigan bo'lsangiz, eslay olmaydi. Unutib qo'yganlar eslay olmaydi. Ko'pincha kecha yegan ovqatini eslolmaydi. Eslay olmaydi. Chunki o'shaning ustida bo'lmaganda, agar doim ustida bo'ladigan bo'lsa, bir hafta oldin yeganini ham eslab qoladi. To'g'ri, bizda qisqa muddatli xotira bor, uzoq muddatli xotira bor. Lekin normasini oladigan bo'lsangiz, qisqa muddatlisini ham normasi bor, uzoq muddatlisini ham normasi bor. Ko'p holatlarda shu yerda yashamaganimizda o'shalarning normasiga to'g'ri kelmaydi. Bilasizmi? 15 minutdan keyin nima qilganini unutib qo'yadiganlar bor. Yoki kecha yana gapirib qo'yishadi-yu, hozirni so'ra kecha nima yeganimni bilmayman-ku deb qo'yishadi. Juda ko'p aytishadi-da. Kecha bu hali xotirani dahliziga ham borgani yo'q, bunday olib qarasa-da. 3 kun oldingisini ham eslay olish kerak inson hozir va shu yerda bo'lsa. To'g'ri, uzoq muddatli xotirani uyg'otish mumkin, eslatish mumkin, lekin bu jarayonda uning uchun shunchalik xotirani jamlash kerak, bunga ko'p quvvat, ko'p vaqt ketadi. Hozir va shu yerda bo'lish haqida yana bir nima esimga tushib ketdi. Dostoyevskiyni endi hammamiz o'qiganmiz, maktab paytida, institutda bilamiz. Epilepsiyasi bo'lgan odam, lekin shu kasalga ham u nihoyatda pozitiv bilan qaragan ekan. Sababi bir affekt holatiga taqdir taqozosi bilan tushgan bo'lgan, ya'ni endi siyosatlarga aralashib qolgan yoshroq paytida va doriga osilish hukmi beriladi uning ustidan. Keyin doriga osiladigan paytda birinchi o'sha qanchadir odam osiladi, uni ko'zi bilan ko'rib turadi. Bu ikkinchi qatordagilar bilan o'sha birgalikda osilishi kerak bo'ladi. Ana shu paytda u o'ylaydi, oxirgi daqiqa, oxirgi soniyalarni kechib o'tmoqdaman deb o'zini qo'lga olishga harakat qilib, atrof muhitga e'tibor qilishni boshlabdi. Tabiatga, osmonga, odamlarga emas, bo'layotgan voqeaga emas. Shunda qaniydi agar yana ozgina yashab o'tsam-u, mana shu hozir va shu yerda bo'lish holatini uzoq muddatga cho'za olsam, umrim shunaqangi tez o'tib ketibdiki, hozir va shu yerda bo'lmagan ekanman degan narsa o'sha paytda kelgan ekan xayoliga. Va taqdir taqozosi bilan shunaqa xabar kelibdiki, uni uzoq muddatli, ya'ni bir umrliga qamoq muddatiga o'tkazish jazosini. Va dor ostidan u o'sha qamoqqa, ya'ni rus tilida katorga deydigan bo'lsa, o'sha olib ketishibdi xullas. Ya'ni uni hayotidagi o'sha epilepsik kasali ham u uchun bir ijobiy holat. Negaki, u dor ostidan qaytgan odam. Hozir va shu yerda bo'lishni ana shu paytda his qilgan ekan. O'zi epilepsiyani o'sha tutqanoqqa ziddiyati ham shuda, ya'ni o'ta yechimsiz qolish. Bu harakatga bog'liq narsa-ku. Men bu yerdan qochib keta olmadim, men bu yerdan qutula olmadim, qanday harakatlanishni bilmayman degan chuqur ziddiyat bo'ladi. Shunaqa shu yerdan qutulish, shunaqa yerdan qochib ketish istagi bo'ladi. Va o'sha harakat a'zolarimiz-ku bu yerda mushaklar zararlanadi. Ko'pincha hal suyaklar va mushaklar zararlanadi. Va mana shu o'zi ziddiyat ham. Hozir gapirib berishingizdan ichimda tahlil qilib o'tiribman-da. Endi yana ham baribir o'sha insonni o'sha paytdagi holati, hissiyotlari bilan tanishish, aniqlik kiritishga yordam beradi. Hozir va shu yerda yashashni yana bitta yaxshi tomoni, hissiyotlaringizni aniq bilasiz. O'zi unutgan insonlar hissiyotlari bilan ham tanish emas. Misol uchun
ko'p savol beramanda hozir shuni gapirayotim nima his qildingiz desam javob berisha olmaydi. Biz avvalambor har bitta holatimizni, hissiyotimizni bilib olishimiz kerak. Shu jarayonda jahlim chiqdi, shu jarayonda kulgim keldi, shu jarayonda qattiq afsuslandim, shu jarayonda uyalib ketdim. Birovga aytishimiz shart emas, o'zimiz uchun bilib turadigan bo'lsak, hissiyotlarimizni boshqarishni o'rganamiz. Hissiyotlar esa tanada yashaydi. Tana aldamaydi, psixika aldaydi. Shuning uchun shaxsan menga inson bilan gaplashib o'tirganda tanasini gapirishi xuddi mana tanamiz xuddi Xitoy tilida yoki boshqa tilda gapiradi-da, bizning tilimizda. Shuni o'rganish kerak bo'ladi. Tanasini gapirib turishi ko'proq ma'lumot beradi. Misol uchun juda ko'pchilik o'zidagi bo'lgan muammolarni gapirgisi kelmaydi. Bu g'iybat bo'lib qoladi, shikoyat bo'lib qoladi deyish mumkin. Kirgandan gap boshlay olmaydi, sizga nima gapirishimni ham bilmayman deydi. Hattoki shikoyatlarni aytib bera olmaydi. To'g'ri. Masalan, o'zim vrachlik sohasidan kelib chiqadigan bo'lsam, shunda shunchaki kuzatib o'tiraman. Ko'zlarini qarashi, yuzini terisi, harakatlariga qarab asosan tanasida bo'layotgan muammolarni o'zim uchun bilishga harakat qilaman va tanadagi muammolarni bilib olgandan keyin har bir tanamizni a'zosini o'zini ziddiyati bor va bu aniq. Ana shunlarga qarab, bunda mana shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak deb taxmin qilib so'rab ko'raman. Albatta bu taxmin qilib so'rab ko'raman va savollar to'g'ri beriladigan bo'lsa, ma'lumot to'g'ri olinadi. Va bu meni ishimga ham va yonimda o'tirgan mijozga ham osonlik tug'diradi. Shu psixosomatika bilan ishlaganim uchun tanaga qaratilgan psixologiyaga yondashgan holatda suhbatlar olib boraman. Chunki vrachlik sohasida tana xuddiki alohida o'zidan o'zi kasal bo'lib qoldi, ishlamay qoldi deb qaraladi-da. O'zim bir necha yil shunaqa ishlaganman. Lekin chuqurroq qaraydigan bo'lsa, bu tepasi xolos. Tagida ko'p narsa yotadi. Shuning uchun faqat alomatlarni, simptomlarni bartaraf qilib yuraveramiz, tagi turaveradi. Shuning uchun bular xronik, ya'ni surunkali kasal qayta kelishaveradi. Agarda biz tagi bilan ishlaydigan bo'lsak, menda hozir ko'p mijozlarim bor. Tagini tushunib yetgandan keyin, shu ziddiyatga kirmaslikni tushungandan keyin to'la tuzalib ketgan. Hattoki ularga og'irroq diagnozlar qo'yilgan. To'la tuzalib ketgan mijozlarim bor. Albatta hammada ham bu o'xshamaydi. Bu o'sha insonni intellekti, qanchalik bilimni borligi nihoyatda bu ahamiyatga ega. Chunki qanchalik inson bilimli bo'lsa, kitoblar o'qib yursa, tez ilg'ab oladi gaplaringiz. Hech qanaqa adabiyot o'qimaydigan, kitob o'qimaydigan, o'zini tanasini ham hattoki bilmaydigan inson bu juda ham qiyinroq. Qayta takrorlashga to'g'ri keladi. Tanadagi og'riqqa uncha his qilmaydigan odamlar bor-ku. Masalan, urib oldi, ko'kardi. Qanchadir vaqtdan keyin allaki qachon urdi, nima bo'ldi, eslolmaydi. Ular qanaqa odamlar? Tanasini his qilmay qo'yishlik bu ko'proq travmalar bilan bog'liq. Travma tanada bo'lgani uchun juda qattiq kaltaklanganlar ko'pincha bo'ladi. Shunchalik tana o'chib qolganki, uni hattoki his qila olmaydi. Aynan mana shular hozir va shu yerda yashamaydiganlar. Uraversang eti qotar, so'kaversang beti qotar maqol bor-ku, bekorga olinmaganda. Shuning uchun ham bolalarni urib tarbiya qilib bo'lmaydi. Juda ko'pchilik aytadi, o'sha urish kerak, eslab qoladi. Ha, eslab qoladi, lekin tanasi eslab qoladi. Keyingi safar shu insonni qo'rqib bajarishi mumkin, lekin nimaga bajarayotganini bola bilmaydi. Shuning uchun ham urib tarbiyalashga juda ham qarshiman. Aslida bolalar hamma narsani tushunadi. Faqat nima uchun shu narsani qilish kerakligini ota-onalar tushuntirib bermaydi. Bolaga bir tarsaki urganingiz alamli emas, bolaga nimaga urganingiz, nima uchun urganingizni bilmagani alamli. Misol uchun idish sindirib qo'ydi, yo aytganingizni qilmadi, musor to'kib keldi, desiz to'kib kelmadi, yoki yana bironta ish aytdingiz, magazinga esidan chiqarib qo'ydi. Biz ko'pincha ikkinchi marta nima uchun shu narsani qilish kerak edi-ku va buning qilmaganligi nima oqibatga olib boradi gapirmaymiz-da. Birdan baqirishimiz mumkin. Ba'zida ota-ona nihoyatda bir diktator yoki bir g'azabi tez inson bo'ladi-ku, hattoki urib yuborish ham mumkin. O'sha paytda nimaga kaltak yeganda bola tushunmaydi. Va tushunmagani uchun bu yerda nihoyatda qattiq ziddiyat kelib chiqadi, qarshilik. Men yomonman degan narsa borgan sari shakllanib boraveradi. Qaniydi shu kaltak psixikasida
fikr ayollardan ketib, bu ota onam bo'ladi-da deb unutib yuborish mumkin, lekin tanasida qolib ketadi-da. Endi albatta kaltaklanish darajasi ham har xil. Masalan, undoq qilib solib qo'ygani bilan qattiq urganni juda katta farqi bor. Va mana shu narsalarni ota-onalar anglamasdan bajaradi. Yosh bolada tanani his qilmaslik. Masalan, ikkita nevaram bor, ikkalasida bir xil holat kuzatdim. Urvosa qattiqdir, bola isterika qiladi, yig'laydi, vahima qiladi yoki eshikka qisib olsa barmog'ini. Ikkalasi ham sabr qilib jim turishibdi-da. Men hayron qoldim, nega baqirmaydi, nega yig'lamaydi? Kim ikkalasi? Nevaralarim ikkalasi ham. Nevaralari sabr qilib turishibdi. Qo'lini qisib olgan. Har qanaqa bola baqir-chaqir qilib yuboradi. Ular jim turibdi, sabr qilib oyisiga qarab. Ya'ni eshikni ochib unaqa qisdim, to'g'ri yordam ber deganda qarab turishdi-da, qichqirib, baqirib, vahima qilish kerak. Endi tanada-chi 3 ta narsa bor-da. 3 xil tana reaksiya ko'rsatadi. Qotib qol, qochib qol, tashlan. Misol uchun o'sha og'ir holatlarga masalan yiqilib tushishganda ham hattoki bu narsa tanamizda bo'lyapti-ku, kimdir qotib qoladi, o'sha paytda kortizol chiqadi, og'riq qoldiruvchi gormon-ku bu. His qilmasligimiz, kimdir o'sha tezda tashlanib ketadi degani u yo yuguradi, qochadi, nimanidir otadi yoki masalan qayerlargadir qochishi, xavotirli reaksiyalar qilishni boshlaydi-da. Mana shundan kelib chiqib ko'pincha qotib qolni tanlagan bolajonlarda majburlash bo'lgan bo'ladi. Misol uchun majburlash har xil. Biz bolalarimizni yoshligida ukolga majburlaymiz, har xil inyeksiyalarga, onasi olib borib bag'rida ukol qildirishi bola uchun nihoyatda og'ir holatda. Mana vaksinaga o'zimiz ushlab turamiz-ku. U onasiga ishonardi. Onam meni muhofaza qiladi, menga xavfsizlik beradi deb o'ylardi va birdan bolani mahkam ushlab, onasi o'zi ukol qildirmoqda-da. Bolada onam ham xavfli degan narsa rivojlanishni boshlaydi. Mana shu narsa to'g'ri. Nevaralarim ko'p ukol olishgan. Mana shu qarang, bola uchun ukol ham travma, juda katta travma. U har safar oq xalatni ko'rganda bekorga yig'lab ketmaydi, baqirib ketmaydi yoki jim bo'lib qotib qolmaydi. Ya'ni jim tursang og'rimaydi, jim tursang yaxshi o'tadi degan gaplarni gapirib qo'yamiz-da. Va bola qaysi reaksiya unga ma'qul kelsa, ana o'shani tanlaydi. Qotib qolmi, qaysi biri? Bu qaysi mana normal holat. Ya'ni bu qo'rqinchli emas demoqchiman. Ya'ni tanasini o'zini tanlashi-ku bu. Bunga tanlagan, yo'q, qayerdadir aralashish kerak. Misol uchun endi bu shakllanib bo'lgan narsa bolada tez anaqa bo'ladi-da, ishlab tashlasa bo'ladi-da. Bolada o'sha og'riq qaysidir vaqtdan keyin 5-10 minutdan keyin yig'lasa kerak, baribir og'riyapti deb yig'laydimi? Yig'lamaydi. Umuman yig'lamaydi, vaqt o'tishi bilan ham. Yo'q. Oyisi uni bag'riga bosadi, o'sha joyini mundoq silab o'pib qo'yadi, bo'ldi, yana o'ynab ketishadi. Bu o'sha qisilish yoki o'sha bo'lgan holatni kuchliligiga ham bog'liq. Masalan, o'ta kuchli travma bo'lganda har qanaqa odam yig'laydi. Lekin shunda ham sabrli bo'ladigan bo'lsa, o'sha qotib qol tanlagan bo'lsa, o'ta qattiq baqirib yig'ladi. Endi panika qilish, o'sha ko'proq tashlan qochib qol tanlaganlar yaxshilab baqirib qarshilik qilish, bu ham himoyada, tanani himoyalashda, menga qaytib tegma, meni muhofaza qil, menga ehtiyotkorlikni san ta'minlab ber degan ma'noda yaxshilab reaksiya qilib oladi. Misol uchun men o'zim farzandlarimni, ikkinchi farzandim inyeksiyalarga o'ta qarshilik qilardi. Shunga ukol juda ham kam qilganman. O'zim vrach bo'lib, o'zim qilardim. Yana tasavvur qiling, bolamni o'zim qanchalik xavfli ularga bo'lib qo'yganman-da o'sha yoshligida. O'zim qilardim. Hattoki o'zimni qilishim ularga ko'proq yoqardi. Xuddiki onasi banda xavfsizroq qilaman-da. Shunga qaramasa sabab xavfli hisoblanganman bola uchun. Kichkina farzandim juda qattiq turgani uchun unga shularni qila olmasdan ko'proq tabletkalar, kapsulalar berishga harakat qilardim. Va kasal bo'lsa ko'proq o'zi tuzalsin, chunki buni qarshiligi shunaqa kuchli bo'lardi. Katta farzandim jimgina turib bergani uchun unga ayamasdan qilishim mumkin. Hozirga kelib albatta hozirgi bilimlarim bilan umuman boshqacha yondashaman bunga. O'sha paytda men ham shu aytdimki, bir necha yil vrachlik tajribamda tanani xuddiki alohida shu yeri hozir shunaqa ishlamay qoldi deb tagiga tushib o'tirmaganman. Tana o'z-o'zicha ishlamasdan, o'z-o'zicha kasal bo'lmasdan qolmaydi. Xohlaymizmi biz, xohlamaymizmi biz, psixika, miya, tana shu formula hamma joyda ishlaydi. Biz xohlasak, tan olsak, tan olmasak.
O'zini unutib qo'yish deganda masalan ayol kishi o'zini unutib qo'ydi. Siz uchun bu nima? O'zini unutib qo'yish o'zi darajalari bor deb o'ylayman. Masalan, kimdir mutlaq unutib qo'ygan, o'zi yo'qdek, qayerdasan o'zing desa eslab ham olmaydi. Ba'zida bolalikdan bu shakllanishi mumkin. Bu tarbiya jarayonida ota-onasi qanchalik u insonni qadrlagan yoki qadrsizlantirgan, bu narsa ahamiyatli. Kimdir turmushga chiqqandan keyin unutib qo'yishi mumkin o'zini. Qachonki u mendan ham muhimroq, ahamiyatliroq insonlar bor, kimlarnidir e'tiborini qozona olsam, kimlargadir yaxshi xizmat qilsamgina men borman. Ana shu narsalarning shakllanib qolishi, shunda ham qarasangiz bolalikda ham bu narsa bo'lgan bo'ladi-da. Va bu narsa chuqurlashib boraveradi. Qachonki biz o'zimizdan kimlarnidir ustun qo'yishni boshlasak, bu narsa sodir bo'ladi. Bu degani o'zingni sevib o'tir, o'zingga xohlaganingni ber, bu bunaqa narsa emas. Inson o'zida bo'lsa, o'zi quvvatda bo'lsa, zaxirasi to'la bo'lsa, faqatgina va shu yerda yashasa boshqaga beradi-ku, to'g'rimi? O'zida yo'q narsani qayerdan beradi? Shaxsan men uchun o'zini unutib qo'yish, o'zini hissiyotlari bilan tanish emas, hissiyotlarini unutib qo'ygan inson. O'ziga kerakli narsalarni unutib qo'ygan va faqat diqqati o'zidan tarqab, faqat boshqada turgan inson o'zini unutib qo'ygan shaxsan men uchun. Albatta o'zini unutib qo'yish hamma har xil fikr bildirishi mumkin, men uchun shunaqa. Va o'ziga qaytish bu nihoyatda yaxshi narsa. O'shaning uchun oldin o'zing bilan chiqishib ol deydi-ku. Mana o'zing bilan o'zing chiqishib ol degan ichki ziddiyatlaringni hal qilib ol. Ikki tomon, bir tomoningiz bu yoqda, bir tomoningiz bu yoqda bir-biri bilan tortishib tursa, qilsammi, qilmasam, to'g'rimi, noto'g'rimi yoki o'tmishdagi kimlar bilandir urushib yurish yoki kelajakka qandoq qarayman, qandoq boraman, mana shularni hammasi avval sekin xotirjamlik yo'qoladi. Keyin inson shoshishni boshlaydi. Keyin nima bo'ladi? Keyin to'xtamasdan hayajon, xavotir va bu inson o'zi turib nimadan xavotir qilayotganini ham oxiri bilmay qoladi. Sekin gaplashib chiqadigan bo'lsangiz sagi chiqadi, lekin bu shu yerda yashamagandan keyin unutib qo'ygani uchun ham nimadan xavotirlanish bilmaydi. Misol aytaman sizga. Bir inson shunchaki samolyotga chiqqanda qo'rqayotgan bo'lsa va o'zi bilmayotgan bo'lsa, bu mana unutib qo'ygan, bu qo'rquv emas. O'tiradi, samolyotda bir necha marta uchadi, nimagadir titrab, qo'rqib ketaveradi. U o'sha samolyot uchish jarayonida nimadir qo'rqinchli holat yuz bergani eslab qolmagan, tanasi eslab qolganda shunaqa reaksiya qiladi. Lekin inson aniq qo'rquvni bilsa, u shunchaki samolyotga chiqib uchmaydi yoki balandlikka chiqmaydi. Men buni bilaman va buni qilmayman deydi, qochib qilmaydi. Inson qilib yuradi-yu, lekin eslay olmasa, mana bu unutib qo'yish. Hayotimizda bunaqa narsalar ko'p uchraydi. Unutib qo'yish holatlar juda ko'p uchraydi. Boyagi mavzuga qaytadigan bo'lsak, Platon faylasuf, hammamiz bilamiz. Yana o'sha maktabda, institutda ko'p o'qiganmiz u haqida. Shunaqa degan ekan, hayoting toza bo'lsin. Ya'ni ma'naviy, axloqiy normalarga amal qilgan holda yashashi tushuniladi. Pastkash, razil bo'lma. Dunyo qarashda ham xayolingni tozaligiga e'tibor qil, ahmoq bo'lma. Shunaqa gaplarni gapirgan ekan. Bu joyda yana bir narsa esga tushdi. Bir zolim podsho bo'lgan ekan. U zolim podsho bir kuni yoshgina bir navqiron go'zal qizga uylanmoqchi bo'libdi. Bog'iga o'sha qiz bilan aylanib sayr qilib, baribir men senga uylanaman, xohlaysanmi, yo'qmi deb. Xullas u qiz albatta qarshi bo'lgan. Keyin nima uchundir o'sha paytda demokratlik tutib ketganmi, demokratiya qilish lozim topibdi. Majburlab uylanmasam bo'ladi, lekin yo qizga yoqish uchunmi, ehtimol ko'pincha sevgi muhabbat bo'lganda o'sha odamga yoqish uchun odam o'zini ma'naviyatini to'g'irlash harakat qiladi-yu. Ehtimol shu sabab xullas ular yurgan o'sha yo'l ichida har xil toshlar, mayda toshlar bor ekan. Bitta oq, bitta qora toshni olaman deb men qutichaga solaman. Sen olasan toshni, agar qora tosh chiqsa, demak menga turmushga chiqasan. Agar oq tosh qo'lingga tushsa, demak to'y bo'lmaydi, nikoh bo'lmaydi debdi. Keyin haligi qiz rozi bo'libdi.
chunki boshqa iloji ham yo'q. Xullas podshoh egilib ikkita tosh qo'liga olibdi. Endi u qizga ko'rsatmagan, lekin qiz sezib qolibdi, ikkalasi ham qora tosh ekan. Ya'ni qutichaga ikkita qora tosh solganda qiz xohlasa xohlamasa qora toshni olardi. Keyin qiz bu narsani tushunib qolibdi-da, shu joyda xuddi gestalt terapiyada fon и figura degan narsa bor-ku, fon va figura. Figura bu podshoh, u o'sha paytda e'tiborni fonga qaratish boshlabdi. Nima qilsam bo'ladi, nima qilsam o'zimga yordam beraman deb. Keyin qutini ochganda podshoh ichida toshni bittasini olibdi-da, otib yuboribdi. Keyin san qaysi tosh uloqtirib yubording desa, qaragin qutichaga qaysi biri qolibdi ekan. Demak, ikkinchisini men uloqtirgan bo'laman. Demak, u qora toshni uloqtirgan, lekin qiziq bilmaydi-ku, xuddiki bilmaydi. Podshoh yashirib qo'ygan ikkita qora toshni olib solgan. Xullas bu bahsda qiz g'olib bo'lgan, xuddi oq toshni uloqtirgandek. Bu yerda podshoh qanaqa axloqsiz, ma'naviyatsiz va nodonligini ko'rsatib qo'ygan. Demoqchimanki, o'zini unutmaslik uchun baribir ayol kishi qaysidir ma'noda podshohga o'xshash bo'lishi kerak emas. Ya'ni hozir va shu yerda dedik boyada, o'zini unutmaslik uchun kitob o'qish kerak dedingiz boshida, ma'naviyatni yuksak qilish kerak, o'zi qiziqqan bilimlarga ega bo'lish kerak dedik. Va dunyoqarashini o'zgartirish kerak. Ya'ni uni dunyoqarashi har xil yomon xayollarga, negativlarga qaragan emas, aynan ijobiy narsalarga qaraydigan, ijobiy narsalarni sezadigan, ijobiy holatlarni ko'proq gapiradigan, e'tibor qiladigan ham bo'lishi kerakmikan? Albatta shunaqa bo'lishi kerak. Bir kitob o'qiganimda shunaqa yozilganda, ikkita bemor, endi vrach bo'lganim uchun yana shu mavzuda ham ne bor olaman. Ikkita bemor yotadi kasalxonada va bir bemor derazani tagida yotadi, ikkinchi bemor undan uzoqroq yotadi va to'xtamasdan ikkalasi gaplashgan paytda doim o'sha derazani tagida yotgan bemor har doim xafa bo'lib, havoni yomonligidan doim shu negativ fikrlar, yomon fikrlar haqida, nima bo'lsa ham yomon fikrlar gapirib yuradi. Keyingi bemor har doim shu joyga o'tib yotishni xohlar edi. Nimadir bo'ldi, shu bemor o'lib qoldimi yoki chiqib ketdimi, og'ir kasallar bo'ladi. Bular chiqib ketgandan keyin aynan shu yerga yotgandan keyin shu bemor derazadan qarab, yomg'irning yog'ishi, derazaga tushishi, tabiatning go'zalligi, faqat yaxshi narsalar haqida gapiradi. Ya'ni inson kasal bo'ladimi, sog'lom bo'ladimi, har doim yaxshi narsalarni o'ylashi, yaxshi narsalar haqida gapirishi nafaqat psixika darajasida ma'naviyat, balki tanasiga ham ta'sir qiladi. To'g'ri, qiyin, yaxshi narsalar haqida o'ylashga o'tib olish qiyin. Aytyapmanki, bu jarayon sekin boriladigan jarayon. Bunga o'rgatsa bo'ladi. Mana sport zalga ham hamma boravermaydi. 100 ta odamdan bilmayman, hozir 5 ta, 10 ta odam borsa kerak, shu muskullarni chiqarish uchun astoydil harakat qilinadi. Hamma narsada shunaqa. Tezda bo'lib qolmaydi. Bir kunda qaysidir webinar treningga qatnashib yoki birta mutaxassis oldiga kirib bir deganda o'zgarib qolish bu yolg'on narsa. Buning uchun nima qilish kerak bilmayman. Qanaqadir miyasini o'zgartirish operatsiyasi qilish kerak bilmayman. Shunda ham o'zgarmasa kerak bu narsalarga. Bu realniy narsa emas-da. Qachonki inson bu bilan doim shug'ullanadigan bo'lsa, o'sha sport zaliga borgandek shug'ullanadigan bo'lsa, bu shakllanadi. Misol aytaman sizga. Misol aytaman. Farzandim qayergadir ketdi va yarim soat, 1 soatda har doim kelardi, 2 soatda yo'q bo'lib ketdi. Ona sifatida men yomon narsalarni o'ylashni boshlayman. Oldin shunaqa edim. Hozir ham birinchisi yomon keladi, yaxshisi kelmaydi. Qayergadir kirib qolgandir, ushlanib qolgandir, nimadir bo'lgandir, avtobusga chiqishda avtobus kutib qolgandir degan narsalar kelmaydi. Birinchisi nima bo'ldi ekan, 1000 ta yomon xayol keladi-da, mayli xo'p 1000 ta bo'lsa kamida 10 ta yomon xayol keladi. Endi shunga yana chuqurlashadigan bo'lsak, battarlashib ketadi, yurak urishi tezlashadi, xavotir bo'ladi, jahlimiz chiqadi.
o'zimizni boshqara olmaymiz, baqir chaqir qilishimiz mumkin. Bilasizmi, shunaqa holatlar bo'lgan. Shu kelgandagi voy yaxshi yetib keldim deyishdi, o'niga betiga bir charsak urib qayerda haydang deb baqirib ketgan holatlarimiz bo'lgan. U haqiqatda avtobus buzilib qolgandir, rostdan juda ko'p kutib qolgandir. Haqiqatda bola-ku, qorni ochib ketib qayergadir kirib ovqatlanib qolgandir. Bunaqa yaxshi fikrlarni miyamizda aylantirmaymiz. Biz tezda yomon narsalarni o'ylab olamiz. Shunaqa paytda to'xta. Balkim deb turib yaxshi tomonlarni o'ylashga o'tish kerakda. Avtobusga nimadir bo'lgandir balkim, yoki qorni ochib ushlanib qolgandir, bironta dugonasi bilan gaplashib qolgandir, toza havoda ozgina sayr qilgisi kelgandir. Mana shunaqa o'ylashni boshlasak, yaxshi narsalarni o'ylashni boshlasak va o'zimizga, sog'lig'imizga ham foyda. Va kelganda kutib olishimiz, birinchidan hayajonda, asabimiz buzilib, mana shunaqa bo'lib turmaymiz-da. Va bu jarayon qachonki shunaqa qilib hamma narsaga hisob ko'rsa bo'ladi. Kimlardadir bo'lish foydali. erini shunaqa ushlanib qolishi, shu o'nda har doim kelardi, birgacha qolib ketdilar, nimadir bo'ldi ekan. Mana shunaqa qilib asta-sekin tanamiz kasallanadi-da. Bu bir marta bo'lmaydi, har kuni bo'lishi mumkin, qayta bo'lishi mumkin. Bular nomini qo'zg'atuvchilar deyiladi. Ya'ni shu narsa qayta bo'lganda bir xil muammoga yo'liqaveramiz va shu muammo yo'liqqan sari tanamizda aksariyat o'z tana o'zidan o'zi juda kam holatda birdan kasal bo'lib qolmaydi. Bo'ladi, masalan, yiqilib tushishlar, travma olishlar birdan bo'ladigan holatlar. Juda ko'pincha holatlarda bu uzoq vaqtli jarayon. Bizni turkum podkastlarimiz o'zini unutganlar nomi. Aynan bugun siz bilan shifokor mutaxassis sifatida bu haqda mana suhbat qilib o'tiribmiz. Bu joyda tabiiyki shifokorga beriladigan savollar paydo bo'laveradi. Ya'ni o'zini unutgan, masalan, tushkunlikka tushib qolgan ayol, tabiiyki uni xayolida har doim negativ o'y xayollar oqimi to'xtatib bo'lmas darajada, o'zini sog'lomligi yoki farzandlarning sog'lomligi, uyi xotirjam, yashashga uyi bor, xalajlikda oziq-ovqat bor, qozoni qaynaydi. Bu narsa xursand qilmaydida, hamma narsa negativ qidiradi, hamma narsa uni xafa qiladi, yo'ligini siqadi. Mana shu holat nima sabab kelib chiqadi? Nima organizmda o'zgaradiki, ayol kishi shunaqa tushkunlikka tushib qoladi va sekin-sekin o'zini unutgan holda, ya'ni tushkunlik albatta o'zini unutishga olib keladi-ku. Meditsina tomonidan qaraydigan bo'lsak, qanaqa? Avvalambor, rahmat savol uchun. Qarang, avvalambor bu tushkunlik holatimi yoki kasallikmi? Avval shuni bilib olish kerak. Agar bu kasallik bo'ladigan bo'lsa, psixiatrlarga yo'naltirib davolash kerak. Albatta bu yerda dori muolajalari bor. Agar psixiatrik holat bo'lmasa, agar psixiatrik holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni misol uchun qarang, tuqqandan keyin ayrim ozgina vaqt gormonal o'zgarishlar hisobiga bo'lib o'tadi. Kimdadir chuqur bo'lsa, kimdadir yengilroq bo'ladi. Shunaqa ozgina tushkunlik holatlar. Nimaga? Tuqqan ona hamma narsasini bolasiga bergan, vitaminlari, minerallar, hamma narsasini berganda o'zi tanasi charchab qolgan. Inson dunyoga kelishi bu nihoyatda murakkab jarayon. Bunday olib qaraganda oddiy holat bo'lib qolganda, u o'sha kalsiy, magniy hammasini birga bolasi bilan bo'lishganda va tug'ib bo'lgandan keyin nechadir oy uni ozgina tushkunlikka tushishi normal holat. Tezda tashxis qo'yib, uni qo'rqitib, senga nimadir bo'lyapti, mana soching to'kilib, tiklanib olish vaqti bor. Shuning uchun ginekologlar ham aytadi, har yili tug'ish bu tanaga juda ham zarardir. Endi shu vaziyatni qarab turadigan yoki qanaqadir stress holati o'tgandan keyin to tiklanib olguncha inson shu holatda bo'lib turishi normal holat. Qancha vaqt ketadi tiklanishiga? Bu o'sha stressni darajasiga bog'liq. Masalan, tuqqan ayollarda birinchi tug'ishi bo'lsa tezroq tiklanadi, ikkinchi tug'ishida sekinroq, uchinchisida yana ham sekinroq. Chunki tana borgan sari o'sha quvvati, hamma zaxira resurslarni bolaga beradi-ku. Lekin tiklanib olish uchun qiynalayotgan bo'lsa, mutaxassisga murojaat qilsa, unga resurs, ya'ni zaxira beradigan ishlar bilan mashg'ul bo'lish tezroq chiqishga olib keladi. Misol uchun bir xillik bo'lib qolsa hayotda ham inson charchab qoladi-da. O'shaning uchun yangi narsalarni qo'shib turing, o'zingizga yoqqan mashg'ulotlardan ko'proq band bo'ling deyiladi. Mana shu paytda yozib chiqish kerak. Nimalar unga zaxira, quvvat beradi. Har doim shu mashqni beraman. Yozib olganingizdagi ko'zingiz ko'rib turadigan joyga ilib qo'yish kerak-da. Ana shularni ko'proq bajarish kerak. Tezroq tushkunlik holatidan chiqish.
Endi shunaqa paytda analizda topshirib ko'riladigan bo'lsa, qon analizlarida ko'pincha gemoglobin tushib ketishi, qonni quyuqlashishi, chunki stress holati deganimizda doim kortizol yuqori bo'ladi va minerallarning o'zgarishi, vitaminlarning kamligi kelib chiqadi. Bularni yana tana darajasida ham tana, ham shu ma'naviy fikrlar bilan birga ishlaydigan bo'lsa, ya'ni ma'naviyat bilan birga ishlaydigan bo'lsa, tez quvvatga to'ladi inson. Misol keltiraman, hayotda busiz ilojisi yo'q, tushkunlikka tushish holati bo'ladi. Ishlagan inson misol avvallari 3 kun, 5 kun, 7 kun tushib yotadigan bo'lsa, uzunsiz ishlayotgan inson endi 3 soat, ba'zi 30 minutda tez chiqib ketishi mumkin. Chunki biladi, qayerdan zaxira olishi, qayerdan to'ldirishi biladi. Endi shunaqa stress holatlari bor, masalan, yaqin insonini yo'qotish. Bu mag'zurlik deyiladi. Bu mag'zurlikka qo'y berish kerak. Ya'ni shu emotsiyasini shu yerda yashab o'tgani ma'qul. Tezda tiklanishim kerak ekan deb dorilarni ichib ketmasdan. Yana ham uni darajasi bor. Agar u shu darajada bag'rini yerga bosib, zaxga bosib yotadigan darajada bo'lsa, unga yordam ko'rsatish kerak. Endi yengil, o'rta darajada bo'ladigan bo'lsa, ozgina vaqt berish kerak. Ya'ni bu holatni sekin unutishga, endi tanasini kasallanishigacha olib boradigan bo'lsa, tezroq yaqinlari yordamida unga o'sha mutaxassisga olib borishmi, unga yoqadigan narsalarni yaratib oson qilishga har holda harakat qilish kerak. Nima bo'lganda ham kuzatuv. Inson yo o'zini kuzatishi, yo yaqinlari bee'tibor bo'lmas kerakda. O'zi hamma insonga e'tibor kerak. Va o'ziga o'zi e'tibor bera olgan inson hadeb boshqadan kutolmaydi. Mana shu e'tibor bizni unutmaslikka olib keladi. O'zimizga berilgan e'tibor, ya'ni tanamizni, ovqatlanishimizni, har kungi nima berayotganimiz, bular hammasi e'tibor. Inson o'ziga yetarli e'tiborsiz birovdan kutavermaydi-da. Kelindi shu e'tiborni bir sanab o'taylik. O'ziga o'zi e'tibor qilish, ya'ni o'zini yaxshi ko'rish, o'zini qadrlash, qadr-qimmat darajalarini tushunish. Sanab o'taylik, nimalardan iborat? Mana agarda buni ma'naviyat, ya'ni psixikadan kelib chiqib aytadigan bo'lsa, kun davomida nima bilimlar olayotibmiz, qaysi kitoblarni o'qidik va uni o'qib bo'lgandan keyin nima oldim, nimani hayotimga qo'llay olaman, birinchi o'ziga bo'lgan e'tibor. Yoki o'ziga kerakli qanaqadir kinolar ham bor, tarixiy kinolar. Shularni ko'rish, masalan, kimdir kino ko'rishni yaxshi ko'radi-da, kimdadir masalan ko'rish bilan eslab qolish, ko'rish bilan tasavvur qilish bilan bog'liqlik bor, kimdadir eshitish. Eshitgan bo'lsangiz kerak, psixologiyada shunaqa yo'nalish ham bor, vektorlar deyiladi, audial, vizual, mana shunaqa narsalar bor-ku. Ya'ni o'sha qaysi biri bilan ko'proq rivojlantira olsa, o'zini miyadagi tasavvurini, fikrlarni boshqarishi, ana shu bilan kun davomida o'ziga vaqt ajratish. Shunchaki shu yerda hozir yashash uchun nafas mashqlarini qila olish yoki ko'chaga chiqib sayr qilib yurgan paytida shu manzaradan zavqlanib qarab, qayerda yurganini, mana shularni his qila olish. Hech bo'lmasa 5 ta narsani kun davomida qilish kerak ma'naviyati uchun. Yoki o'ziga yoqqan, hammamizda bor, masalan, dugonamizmi, yo o'zimizga yoqqan bitta inson bor. Ana shu bilan 5 minut, 10 minutlik suhbat, fikr almashish desak ham bo'ladi. Bu degan o'tirib olib faqat Instagram, YouTube'da bir narsalar ko'rish emas. Ya'ni savol berish kerak inson. Vaqtimni nimaga sarflamoqdaman? Qanday unumli foydalanmoqdaman? Bu ma'naviyat uchun. Endi tana uchun bo'ladigan bo'lsa, biz unutib qo'ya olmaymiz tanani hech qanaqasiga. Ma'naviyatim deb kechgacha kitob o'qib o'tirgan kompyuter esa tanasini unutib qo'yadi va tanada qon aylanish buzilib ketadi. Tana uchun esa kerakligi nima yeyotganiga e'tibor berish, suv ichishiga e'tibor berish elementar narsalarda va biz insonlar o'tirish uchun yaratilmaganmiz, harakat uchun yaratilganmiz. Avvallari e'tibor berib faqat harakatda bo'linardi insonlar. Hozir bu kompyuter, internet, ya'ni media rivojlangan sari insonlar faqat o'tiradigan bo'lib qolganda, mashinalar, hamma narsa oson bo'lib qolganda, ya'ni fizический упражнениялар deydimi, o'sha jismoniy qanaqadir zo'riqishi bo'lishi, bu tanaga bo'lgan e'tibor.
va vaqtida uxlash nihoyatda muhimda. Vaqtida uxlamagan insonni miyasi vaqt o'tishi bilan boshqacha ishlashni boshlaydi. Bizni tanamiz kecha va kunduz bekorga yaratilmagan. O'sha kechasida chiqadigan gormonlar bor, kunduzi chiqadigan gormonlar bor. Kimki agar buni men o'zimcha almashtiraman, yo'q bo'ladi bu ham. To'xtamasdan shunaqa hayotda yashaydigan bo'ladi. Lekin ana shu biologiya jihatidan baribir ham o'sha risoladagidek bo'lmaydi. Shu joyda bitta savol paydo bo'ldi mana. Oldingi zamonlarda sabab javr degan pozitsiyaga bo'linardi odam. Vaqtli turadiganlar bilan javrni bo'lardi, ular vaqtli turadi, vaqtli uxlaydi, kech turib kech uxlaydiganlar sabab. Lekin hozirgi zamonda bu narsa sal inkor qilinishi boshlagan. Shunaqa bo'lishidan qat'iy nazar baribir odamlar bor, vaqtli yotadi, vaqtli turadi. O'zini yaxshi his qiladi shunda. Sog'lom yuradi, kasal bo'lmaydi, yaxshi. Lekin kech yotib, kech turadiganlar ham bor. Bular biologik soatni o'ziga moslashtirishga harakat qiladi. To'g'ri, tanamiz juda ham moslashadi. Lekin o'sha erta turadiganlarnikidagi biologiya darajasida bo'lmasligi mumkin. Va bu bolalarga ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu genetikadan o'tgan deb o'ylashi mumkin, yo'q, tarbiya jarayonida bo'ladi. Qarang, ota-ona uxlamasa bola ham yuraveradi. Bolani nimaga o'rgatsangiz, shu shakllanadi. Ota-ona 1-2 gacha yuribdimi, menga ham mumkin ekan deb bola yuradi. Qachonki bolani muttasil ravishda shunga shakllantirsa, onda uxlashing kerak. Ertalab maktabga borishing uchun yoki bog'chaga borishing uchun bu senga osonlik yaratadi yoki oson bo'ladi senga deb o'rgatishimiz va yotqizganimizdan keyin ovozni chiqarmasdan, shovqinli chiqarmasdan yoki qanaqadir kinolar ko'rmasdan xonamizga kirib o'zimiz ham yotish kerak. O'zimda masalan kuzatib ko'rganman, men nechida uxlasam, farzandlarim ham mendan keyin tezda yotishar ekan, e'tibor bersam. Mendan oldin yotishmasa ham mendan keyin yotishar ekan. Ya'ni ota-ona doimiy biradi. Ha, o'shaning uchun aytdi-da, o'zingni tarbiya qildi. Juda ko'p narsa hayot, Shekspir gapi, hayot bu teatr, biz aktyorlarimiz qayta takrorlayman. Bola yashayotgan muhitida shu yerda o'zlashtirgan narsalari bilan yashab o'tadi. To'g'ri, yetuklik davriga o'tib shular yoqmadi, men o'zgartiraman deyish mumkin, lekin juda ko'p narsa o'sha bolalikdan shakllanadi. Hattoki nimaga chiqqandan keyin qo'lini yuvish kerak, nimaga toza kiyimda yurish kerak, bular ham hammasi shakllangan narsalar, to'g'rimi? Ha, gendan o'tadigan kasalliklar, gendan o'tadigan holatlar ko'p. Masalan, tashqi ko'rinishimiz, yoki har bitta yashab ota-onada bo'lgan kasalliklarni resessiv genlarda saqlanishi, lekin bu bolada takrorlanadi degani emas. Dominant haqida umuman gapirmayman, chunki bu уже namoyon bo'lgan gen. Masalan, nimaga bir farzand onasiga o'xshaydi, bir farzand bola otasiga o'xshaydi, to'g'rimi? Ozgina chalg'ish bo'ldi, uzr so'rayman, lekin bu o'sha narsaga bog'liq bo'lgani uchun aytmoqdaman-da. Qaysinisi tarbiya jarayoni, qaysinisi gen. Hamma narsa genga to'ngab qo'yish kerak emas-da. Tarbiya jarayonida odatga aylantirish bilan ko'p narsani o'zgartirish mumkin. Va o'sha islohotimizni biologiyasini, ya'ni nechida qaysi gormon chiqadi, nima uchun bizga melatonin, serotonin kerak, nima qilsak, qaysi harakatlarni ko'p qilsak tana to'g'ri ishlaydi, shu narsalarni bilib olishimiz tanamiz uchun yengillik yaratadi va tanaga chidamlilik beradi. Bu shu aytib o'tganimdek 5 ta ma'naviyat bo'lsa, 5 ta tana uchun, o'zimiz uchun beradigan e'tiborlar va bu qiyin narsa emas. Shuni qilish kerak. Nima uchun masalan kechasi ovqat yemash kerak, nimaga shirinlikni kamaytirish kerak? Hamma nima uchunligini biladi. Qila olmayman deb aytadi. Qila olmaslik qilgim kelmayapti degan. Shuning uchun men buni harakat qilmay qila olmayman desa, qila olmayapman demang, qilgim kelmayapti deb ayting, shunda to'g'ri bo'ladi dedim. Juda ko'p narsalarni bilasimiz. Demak, sabab qilgim kelmayapti deb bo'ladi. O'sha narsani o'ziga aytib olish kerak. Hech bo'lmasa birovga bo'lsa, o'ziga avvallari e'tibor berib, biron joyga borgim kelmasa, bahona izlashga tushib ketadi. Bolalikdan kelib chiqadi. Menga kimdir ruxsat bermayapti, vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa yoki buni qila olmayman chunki mana shu yerim og'rimoqda degan narsalarni sekin ro'kach qilish boshladi. Tagida o'ylab ko'rsam, shunchaki borgim kelmayotgan bo'ladi. O'sha inson xafa qilgim kelmayotgan. To'g'risini aytib qo'yim, meni borgim kelmayotibdi shu yerga, sababi shu.
uyda qolish menga ko'proq yoqyapti desa bo'ladi-ku. Oldin o'zim bilan kelishib olib, borgim kelyaptimi, kelmayotibdimi, kelyaptimi, kelmayapti. Misol men shunaqa qilaman-da, borsam nima bo'ladi, bormasam nima plus minuslarni shunaqa o'zimga shakllantirib olaman-da. Plus ko'pmi shuni qilaman, minus kammi shuni qilaman. Ya'ni sarflanayotgan vaqtimni samarali bo'lishiga ko'proq ahamiyat beraman. Qanchalik shu vaqtdan samarali foydalandim. Chunki biz xohlaymizmi, xohlamaymiz, vaqtlarimiz chegaralangan. Biz cheksiz dunyoda chegarasiz vaqtga ega emasmiz. Bunaqa gaplarni gapiradiganlar ko'pincha yolg'onchi bo'ladi, to'g'risini aytaman-da. Sizga berilgan umri qanchaligini oldindan aytib qo'yilmagan. Shuning uchun har bitta vaqtingizni, har bitta soniyangizni qadriga yetishni o'rganishingiz kerak. Inson qadriga yetishni boshlasa, qayerda yo'q, qayerda ha deyishni biladi. Mana shunaqa qilib, qayerga borishimdan oldin pluslarni, minuslarni shuni ko'z oldimga keltiraman-da, keyin javob beraman. Inson aniq bilsa, qayerda nima, vaqtini nimaga sarflab, o'zini xohishlarini kerak bo'lsa yozib chiqsin. Mana shuni xohlayman. Hissiyotlarini biladigan bo'lsa, u o'z-o'zidan shu yerda hozir yashashni boshlaydi va buni farzandlari undan o'rganadi. Farzandidan ham shunaqa savolni, o'zing nima xohlamoqdasan? O'zingga nima yoqadi? Hozir nima his qilmoqdasan? Mana shu ish qilganingdan keyin nima bo'ldi? Yoki mana shu chizgan, yozgan narsangdan nima olding? Savollar berish kerak. Bu shakllanadi bu jarayon. Qancha erta boshlansa, shuncha yaxshi. Yetuklikka yetib borish. Mana o'zi yoshlarimizni bo'lib chiqadigan bo'lsak, bolalikda hamma narsa sig'uradi. Shuni ham hattoki o'zini bosqichi bor. Masalan, 7 yosh bolaga, 7 yosh qizchaga qo'g'irchoq o'ynab o'tirish unchalik ham yarashmaydi. 3-4 yoshga yarashadi, to'g'rimi? Yoki 7 yosh bolaga yotib olib, menga shuni olib berasan deyish yarashmaydi. 2-3 yoshga yarashadi. Shunda ham tushuntirish kerak. Endi yetuklik bosqichiga yetgandan keyin inson o'sha 17 deylik, 15-17 yoshdan keyin o'zim nima xohlayman, qayerdaman, ya'ni kelajagini tasavvur qilgan holatda shu yerda harakatni boshlashi kerak-da. Birov boshqaruvlari bilan, birov istaklari bilan emas. Ya'ni inson hayotida 2 marta shaxs bo'lish uchun imkoniyat berilar ekan va aynan shaxs bo'lish uchun mana shu qarang, 3 yoshida krizis krizis yoshlar shaxs bo'lishni boshlayotganda bola shuncha yasam, men o'zim degan narsani oldinga suradi-da. Ya'ni qo'lidan hech nima kelmaydi, lekin kiyintirib qo'yma, yo'q men o'zim, ketar ekan borib qo'yma, yo'q men o'zim, qo'shiq qayqi qo'yishim kerak deb bunday siz yo'q tegma, men o'zim, hamma narsani o'zim shunaqa bo'ladi. Ya'ni o'sha paytda u shaxs sifatida shakllanishni boshlar ekan. Bu birinchi holat ekan va ikkinchi holati o'spirin yoshda, ya'ni o'tish davrida. Ana o'sha paytda ham anglash paydo bo'lar ekanda va hayotida ikkinchi marta yana imkon berilar ekanki, shaxs bo'lishi. Bu degani umuman boshqa imkon berilmaydi emas. Bu qaysidir ma'noda boshlang'ich shakllanishda, ana shu yerda tan olinsa, ana shu yerda o'zini topa olsa va unga imkon berilsa, keyinchalik oson bo'ladi. Hozir yaxshi mavzuni ko'tardingiz. Har xil o'smirlik keladi-da. O'smirlik yoshida hammada o'zgarishlar bo'ladi. Chunki yurdi bola qayerga kelganda gormonlar chiqishni boshladi. Shu erkaklik, ayollik gormonlari, umuman o'smirlik yoshi bir tomondan juda ham zo'r vaqt, bir tomondan sal mushkulroq vaqtda qiynalib qoladi. Birdan chiqish kerak. Qizlarda masalan hayzi keldi, o'g'il bolada ham yetilish bosqichlari boshlandi-da, o'zini boshqara olmay qoladi. Agarda yoshligidan qanaqadir shaxs sifatida tan olingan bo'lsa, uni hurmat qilingan bo'lsa va yoshligidan rivojlanishga e'tibor berilgan bo'lsa, unda osonroq kechadi. Qachonki bola har doim o'zini hissiyotini bilmagan bo'lsa, podavlyasi deydi-ku, shunaqa bosib kelingan bo'lsa, bostirilgan bo'lsa, mana shu yerda portlash yuz berishi mumkin. Chunki o'zini shaxsligini va o'zini hayotiga o'zi egaligini tushunib qolgan bosqich shu yerda bo'ladi. Eshitganmiz, o'smirlarda o'zini o'ldirmoqchi bo'lib, osmoqchi bo'lib, ko'p eshitib qolasiz. Ungacha ota-onamga tegishliman deb yurganda-da, shu yoshda o'ziga hayoti tegishi, o'zini qo'lidaligini bilib qoladi.
agarda o'sha o'zim qilaman degan davrida hop o'zing qil deb tashlab qo'yilgan bo'lsa, bu osonroq kechadi. O'sha yerdanoq o'zi nimadirlarni o'zgartirishi mumkin, o'zi nimalargadir javob berishi mumkinligini tushunib yetgan bo'ladi. Mana mas'uliyat his qilish, mas'uliyatli bo'lish shundan shakllanadi o'zi. Va bu shaxs sifatida tan olinish, shaxsiy rivojlanishga nihoyatda kerakli holat. Va bunda ota-onalarning ishtiroki juda ham katta. Ota-onamizni qo'lida yurgan paytimizda ota-onamiz xuddi bog'bon, farzandlarimiz gul. Bog'bon qandoq parvarish qilsa, gul shunday yashnaydi. Agar bog'bon yaxshi parvarish qilmayotgan bo'lsa, yo so'lib qoladi yoki ochila olmasdan qiynaladi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Farzandlarimizga, shuning uchun o'smirlarni kuzatsam, hammasida har xil kechadi o'smirlar. Shunda ham ota-onaga aytaman. Bu xuddiki mahsulot tayyorladingiz-da, o'zingiz mahsulotingizni nimaga bunaqa yaxshi chiqmadi mahsulotim deb tashlab yubormaysiz-ku, to'g'rimi? Uni yaxshilashga harakat qilasiz, u yerdan olib, bu yerdan olib yo'nib, to'g'rimi? Xafa bo'lish kerak emas, bu sizning mahsulotingiz, olib qabul qilib, qayerlardadir qilgan xatolaringizni to'g'rilashga hali ham kechmas, harakat qilish kerak. Tarbiya jarayoni shunaqa. O'zi 17 yoshgacha kerakmiz, ko'proq farzandlarga 17 yoshgacha berishimiz kerak. 17-18 yoshdagi o'zlarining shaxsligini bilib, o'zlari hayotini boshqarib, o'zlari qurish kerak bilib qolgandan keyin bizning o'rnimiz sekin boshqa etapga o'tadi. Ha, biz doim kerakmiz qo'llab-quvvatlash uchun, lekin 17 yoshgacha o'sha e'tiborimiz ham, qayerdadir yordamimiz ham, men sen bilanman, seni qo'llab-quvvatlayman deb turishimiz kerak bo'ladi. Muhabbat berishimiz. Yana aytaman, ota-onalar o'zini o'zi tarbiya qilish kerak, bolasidan kutirish kerak emas-da. Sen bor buni yodla, sen buni bilishing kerak. O'zingiz bildingizmi deb savol berish, o'zim nima qildim deb savol berish kerak-da. Bitta eksperiment esimga tushib qoldi shu paytda. Frustratsiya mavzusida bir eksperiment qilingan ekan, bolalarga o'tkazib qo'yib, konfet tegmaslik. Lekin undan keyin yana bitta ketma-ket boshqa eksperiment bo'libdi. Ya'ni 3 yoshli bolaga shunaqa qilingan bo'lsa, bu safar 4-5 yoshli bolaga chelajak qo'yishibdi. Ichiga bitta sharikni bunda kurakcha bilan olib olish kerak ekan ichidan. Xullas, olimlar shunaqa topshiriq berishibdi, kameralarni qo'yib qo'yishgan va xonadan chiqib ketishgan. Ichidan olishing bilan qiyin ekanda, kurak bilan olish qiyin ekan. Olishing bilan biz senga mana konfet beramiz deb chiqib ketishibdi. Keyin bola qarabdi, kurakcha bilan harakat qilibdi, o'xshamagan. Qo'lini tiqib shartta olibdi. Shu paytda olimlar kirib kelishgan, qo'lida sharik va kurakcha. Oldingmi? Ha, oldim. Qanaqa bo'lding? Qo'ling bilanmi? Yo'q, lopatichka bilan oldim deb yolg'on gapirgan. Bu o'sha yolg'on gapirmaslik haqidagi eksperiment bo'lgan. Keyin unga konfet berishibdi. Konfetni olib yeb, uni naqadar shirin, mazali ekanligini his qilish bilan birgalikda yig'labdi haligi bola. Sababini so'rashganda, bu konfet qanaqangi achchiq yo'l bilan berilganini u ifodalab beribdi. Ya'ni men yolg'on gapirdim. Aslida kurak bilan olishim kerak edi bu konfetni yeyish uchun, lekin men qo'limni ishlatdim, yolg'on gapirdim degan. Mana shu joyda ota-onani ham haqiqatdan ibrati katta. Agar shu ahvolda ketsa, bu bola haqiqatdan yolg'on gapirmaydigan bo'ladi. Lekin ota-ona hadeb yolg'on gapiraversa, tabiiyki bu oddiy holat bo'lib qoladi. To'g'ri. Yolg'onni albatta bolalar, o'z bolalarning fitrati toza deb bekorga aytilmaydi-da. Fitratda biladi-ku, nima yaxshi, nima yomonligini inson har doim biladi. Fitratimizda bor bu narsa. Shuning uchun bola yolg'on gapirib qo'yganda o'zi ichidan shunaqa hissiyotlarni o'tishi, o'z ko'zlariga qarasangiz boshqacha qaraydi. Shuning uchun bola tez bildirib qo'yadi-da. Shaxsan o'zimda ham shunaqa bilib qo'ygan paytlarim bo'lgan. Ota-ona o'sha jazolashi bilan, rosti gapirganda qattiq jazolash bilan yolg'onga majbur bo'lib, sekin bir marta, 2 marta, 3 marta keyin qutulishning yo'li yolg'on ekanini bilib qolgandan keyin u yolg'onga o'rganib qoladi. Aytdimki, bolaga yolg'on gapirish ham, qochish ham, mavzuni burish ham yarashaveradi. Lekin yetuklikka o'tgandan keyin asta-sekin bu narsalarni tashlash kerak. Yolg'onni-ku yoshlikdan gapirmaslikka buni o'rgatish kerak. Chunki yolg'onning zararlari har safar gapirilganda
farzandi eslab qoladi. Nimaga yolg'on gapirmasligi kerakligini. Chunki yolg'on shunaqa narsada inson o'zini ham esdan chiqib qoladi yolg'on. Yolg'on gapirib turib esdan chiqib qoladi inson. Shuning uchun yolg'on baribir ochilib qoladi. Ochilmasligi juda qiyin. Hattoki eng professional yolg'onchilardan ham ochilib qoladi. Shuning uchun va o'shalar ham yolg'on gapirganidan baribir qiynaladi. Hayoti davomida qiynalib keladi. Faqat shu darajada odatisiga o'tib qolgan qochish mexanizmida, bu psixikaning qochish mexanizmi. Bir voqea esimga tushib ketdi. Bir kuni tanishimiz kulib gapirib berdi. SSR paytida o'sha Sovet tuzumi paytida bo'lgan voqea. Avtobusga chiqadi yosh bolasi bilan. Bolasi o'sha paytda 8 yosh, menimcha 8 yoshda bo'lgan. U zamonlarda 7 yoshgachamidi bolaga to'lanmaydi, 7 yoshdan keyin to'lash kerak. Kontrolyor kirib avtobusda o'sha pullarni yig'ayotgan paytida bola bo'yi pastroq, unaqa juda baland bo'lmagan bo'ladi-da. Keyin to'lamaysizmi bu bolaga desa, u hali yosh kichkina, bo'yini ko'rmayapsizmi dedi oyisi. Desa, keyin necha yosh? 6 yosh dedi. Desa, bola keyin aldamagin deysizda, o'zingiz aldadingiz. Men yoshim 8 yoshda-ku deganda o'sha paytda. Butun avtobus xaxolab kulavergan ekan o'shanda. Ya'ni mana bu yerda ham onani noto'g'ri ibrat ko'rsatishdi bolaga. Tabiiyki u bola ham keyin kim bo'lib chiqadi? Bu normal holat agar doim takrorlansa. Nigoraxon, bugun mana o'zini unutgan ayollar haqida gaplashib o'tiribmiz. Tabiiyki shunaqa savol paydo bo'ladi. O'zini unutgan, o'zini hayotini yashab o'tmayotgan ayollarda qanaqadir salbiy odatlari bormikan? Salbiy odatlari bor albatta. Birinchidan, ular vaqtini qadriga yetmaydi. Masalan, har xil kinolar ko'rib o'tirishi mumkin, har xil seriallar ko'payib ketgan, ma'nosi, mazamati rasasi yo'q kinolar ko'rib o'tirishi mumkin. Yoki shunchaki qaysidir o'rtoq bilan ko'chaga chiqib gaplashib o'tirishi mumkin. Bunda ham vaqtini bilmayotibdi-da. Yoki odatlardan yana eng yomoni g'iybat bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga o'zini qanaqadir yaxshiroqligini ko'rsatmoqchi bo'lgan, bu ham yomon odat. Yoki uyqu bilan qochib to'xtamasdan ko'p uxlashi mumkin va yana diqqatini qayerdaligi e'tibor bermashi mumkin-da. Misol uchun, mening diqqatim hozir shu yerda degan narsani bo'lmasligi. Buni odatlantirish kerak dedim-ku. Yoki to'xtamasdan o'sha kafelarga borib, oshxonalarga borib yoki nimanidir shirin pishirib olish bilan odatlanib umrini o'tkazishi mumkin. O'shaning uchun ham aytadi, oldin odatlaringga qarab chiq. Mana shu odatlaring senga zararga ishlayotgan bo'lsa, ham tanangga, ham ma'naviyatingga shu odatlaringni o'zgartir deydi. Odatlarni o'zgartirish kamida 20 kun, 40 kun vaqt oladi. Bitta narsaga odatlanish uchun shunaqa 20 kun, 40 kun muttasil ravishda qaysidir odatni kiritmoqchimiz. Oddiy masalan, fizikultura, jismoniy mashq qilishni boshladim desangiz, kamida 22 kun, ba'ziga 40 kun bir xil vaqtda qilish odatga aylanadi. Mana shu odatga aylanib, keyin bu narsani samarasini ko'rishni boshlaydi. Birinchi o'zimizni majburlaymiz. Odat shakllantiramizda, keyin sekin mazasini totishni boshlaymiz. Birinchi shu zararli odatlarni yozib chiqish kerak. Hammaniki har xil bo'lishi mumkin. Vaqtni qo'ygan holatda, chunki bizga berilgan vaqt chegaralangan, undan unumli foydalanishimiz kerak. Vaqtni 24 soat ichida o'zim uchun ham ma'naviy, ham jismoniy o'sishim uchun nima qildim deb savol qo'yib turib, odatlarimizni yozib chiqishimiz kerak va ularni qanchalik zararligini shunda ko'ramiz va uni foydali odatlarga sekin almashtirib borish kerak. Bir kunda qilib bo'lmaydi. Demak, bittadan o'chirib turib, bittadan yaxshisini qo'shib, odatlarimizni o'zgartirish bilan borishimiz kerak. Demak, 3-mashqimiz bugungi kunimiz uchun 3-mashqimiz 21 kun, kimgadir yetarli, kimgadir 40 kun. Demak, 21 kundan 40 kungacha odat shakl qilish uchun vaqtni qadrlagan holda kim o'zini qanaqa salbiy odatlari borki, vaqtini qadriga yetmay yozib chiqishi kerak ekan va amal qilishi kerak ekan. Juda zo'r life hack. Katta rahmat. Nigoraxon, bu joyda yana bir savol borki,
u savolni berishdan oldin man sizga o'z muhabbatimni izhor qilmoqchiman. Ya'ni siz men uchun ibratli ayolsiz. To'g'risi ko'p holatlarda sizni kuzataman, ibrat olaman, qaysidir ma'noda ustozasiz. Chunki sizdan ilm ham oldik meditsina bo'yichada va ko'p sizga havas qiladigan tarafim borki, sizga qarab o'zimni ham to'g'rilaydigan taraflarim borki, sizda kunni taqsimlash, rejalashtirish va o'shanga qat'iy amal qilish juda yaxshi puxta yo'lga qo'yilgan. Ya'ni bu sizda yillar davomida odatga aylanib bo'lgan holat. Va shunaqa savolim borki, o'zini unutmagan ayolning boya endi o'zini unutgan haqida gapirdik, lekin o'zini unutmagan ayolning kun davomida qanaqa odatlari bor va uning hayot tarzi qanday? Men haqimda aytgan gaplaringiz yanada menga quvonch bag'ishladi. Bu narsaga erishish albatta yillar davomida bo'lgan. Hayotimni qaysidir paytiga kelib o'sha kundalik o'zim haqimda yozib boraman, chunki esda turmaydida. Yozgan hozir ham o'qisam kulaman. O'sha hayotimni o'sha davriga borib 35 yosh ekanmanmi yo 33mi, esimda yo'q. Shu yoshda o'zimni o'zim yo'qotib qo'ydim deb yozgan ekanman. Ana shu yerdan boshlaganman o'rganishni. Savol qo'yganman, qandoq qilib topaman. Va o'sha ichkimdagi bo'layotgan ziddiyatlarni olib chiqish va asta-sekin yetishni boshlaganman. Hozir ham shu jarayondaman. Men o'zi vaqt bo'yicha avvaldan ham taqsimlab chiqqandim. Misol uchun 17 yoshgacha nimaga erishaman, 17 yoshdan keyin nimaga erishaman va undan u yog'iga avvaldan taqsimlab chiqib, misol uchun 20 yoshdan 30 yoshgacha shu narsaga, 30 yoshdan 40 yoshgacha shu narsaga deb rejalashtirib kelganman-da va shunga qaramasdan shunchalik rejalarim bilan mashg'ul bo'lib qolib, o'zim unutgan paytlarim baribir ham bo'lgan. Bu o'sha ish jarayonida ishga berilib ketib, tez qilishim kerak, shu rejam degan narsalar bilan bog'liq narsa. Asosan juda ham qattiq his qilgan joyim onam vafot etgan paytlarida vaqtni shu darajada chegaralanganligini, hammaga qancha umr berilgani aytilmagan, buni bilmaydi. Hozir va shu yerda yashab, hozirgi daqiqalarimizni qadriga yetishimiz kerakligini tushungan sari shu haqida o'ylashni, shuni ustida ishlashni boshlaganman va har bitta o'tayotgan daqiqamni nima uchun sarfladim deb orqasidan savol beraman. Insonlar o'zini sarhisob qilish kerak-da. Kunni tugagandan keyin, kunni oxirida bu 24 soatdan qanday foydalandim degan savolni qo'yadigan bo'lsa, inson qanchalik to'g'ri foydalanganligini tushunib boradi va keyingi kunida yana ham to'g'ri foydalanish uchun qadamlar bosadi, qiladi. Va meni shaxsiy fikrim, hamma har xil aytadi, rejalashtirish kerak emas degan. Vaqt chegaralangan bo'lganda, biz 24 soatni 24 soat ichida ham uxlash kerak, ham oila bilan bo'lish kerak, ham o'sha ma'naviy rivojlanish, ham jismoniy rivojlanishga vaqt ajratish kerak. Buni reja bilan, o'sha strategiya deymiz-ku, shu bilan bajaradigan bo'lsa, bunga erishish oson bo'ladi. Va bu doimiy jarayon. Har kun qilish kerak. Ozgina chalg'ib qolsangiz, to'xtab qolasiz, yana vaqtlaringiz bekorga isrof bo'lib ketadi. Endi bu narsani inson qilib yuradigan bo'lsa, bu odatga aylanadi va odatlarini yaxshiligini ko'rgan sari yanada uni rivojlantirib boradi. Bu mamlaqa emas, ba'zida o'ylash mumkin, vaqt, hamma narsani vaqtim ketib qoldi, vaqtim oz, bunaqa qilib emas. Shunchaki anglagan holatda vaqtning chegarasi borligi, uni tugashi mumkinligi va uni to'g'ri narsalarga sarflash kerakligini anglagan holda reja tuzib harakatlanish kerak. Men shunaqa o'zim uchun tushuncha olganman. Bilmayman, hammaga to'g'ri keladimi, menga shu yoqadi. Biz ko'pincha qanaqadir muvaffaqiyatli insonni ko'rsak, o'ylab qolamizki, tashqi ko'rinish xolosda juda ko'pchilik bu narsa bosqichma-bosqich, o'zini tajribasi, hayot tajribasidan o'tib kelgan bo'ladi. Bu uzoq yillik ish bo'ladi o'zi ko'pincha. Biz shunchaki ko'rib turib, voy deyishimiz mumkin-da. Shuning uchun va ko'proq suhbatlashadigan insonlarimga ham e'tibor beraman. Nima olishim mumkin, nima berishim mumkin.
o'qiyotgan kitoblarimga e'tibor beraman, chunki vaqt sarflab o'qiyman-ku, to'g'rimi? Har xil kitob o'qib ketavermayman. Avvallari masalan kitob qo'limda bo'lsa o'qib ketaveradigan bo'lsam, hozir unaqa emas. Nima olishim mumkin, nimani o'rganaman, hattoki kerak bo'lsa o'ziflarga qarab chiqaman shu kitob haqida-da, boshqalarning fikriga qarab shunchalik darajada vaqtga yondashadigan bo'lib qolganman va farzandlarim ham bunga qarab turib sekin-sekin vaqtini bekorchi o'tkazmaslikka harakat qilishadi. Hattoki uyqumga qizg'anib ketadigan bo'lib qolganman. Avvallar 9 soat, 10 soat uxlay olsam, hozir uxlash uchun kelmaganmiz-ku, vaqtni uyquga berib yuborish kerak emas-ku. Undan ko'ra samarali uxlashga harakat qilayin, vaqtida yotayin. Ana shunaqa bo'lib qolganman-da. Va vaqt haqida hattoki she'r ham yozganman. Hozir esimda yo'q, avvallar aytib yurardim. Shu aynan vaqtni qo'yib, rejani tuzib, shu reja bo'yicha harakatlanib, hozir va shu yerga qaytish, o'zini unutmaslik nihoyatda yaxshi ish beradi. Demak, hamma qo'llab ko'rishini maslahat beraman. Agar xulosa qiladigan bo'lsak, demak, o'zini unutgan ayol o'zini vaqtini avvalambor qadrlamaydigan, o'zini unutmagan ayol odatlardan bittasi, eng yaxshi odatlarni shakllantiradi, o'ziga e'tibor qaratadi, hozir va shu yerda yashaydi, ham tanasini, ham ma'naviy rivojlanishiga e'tiborini qaratadi va hayotdan lazzatlanishni boshlaydi. U lazzatlanish deganda sayohatlarga borib kelish yoki qayerdadir zo'r kafeda ovqatlanish bilan emas, vaqtingizni to'g'ri sarflab, hozir va shu yerda yashab ham o'zingizga yoqimli hayot kechirishingiz mumkin. Maroqli suhbatingiz uchun katta rahmat. To'g'risi, o'zim ham rosa mazza qildim. Aziz muxlisalar, bugungi xulosa qilib aytadigan gapimiz shuki, demak, o'zingizni unutmasligingiz uchun avvalambor o'z vaqtingizni qadrlashingiz kerak ekan.